Jonim, man sevgim uchun kurashgani keldim. Ibrohim aka, dadam juda ham asabiy insonlar. Bir so'z dema, man hammasini do'ndiraman. Faqat Ismlari nima? Qizlarbek tog'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimi, bu sochlar ham allam-balo ekan. Sochami? Voh, kallam qotinasi chiqib ketdi-ku. Mehmon to'g'ridan o'taylik, ha? Yo'q, ey, tentak turdi bermaydi, o'tiring. Erkakchasi gaplashadi. Solifo. Qo'li qo'yda shuni biza. Qani o'tay. Qizlarbek tog'a, choyni o'zim quyaman. Ayyo. Yanami? Bizda qonun qoida shunday, qiz aka. Nomard. Telefonim qani? Hozir Solifo bo'yicha jahon chempioni chaqiraman man. Bo'lmas qanisi. Hisobingizda mablag' yetarli emas. Iltimos, hisobingizni to'ldiring. So'rga ham ucharmi? Nomeringiz Yuselmi? Ha, Yusel nima edi? Bo'lmasa men taylab beraman sizga. Bu nima ilovadi? Bu Yusel mobil ilovasi. Agar bunga kartangizni ulab, shundan siz pul tashlasangiz, sizga 5% cashback tushadi. Yo'q, 5%mi? Ha, to'yimga pulni shundan yig'aman. Mana qiz aka, pul tushdi. Ay yashang hozir. Mana jiyan puli. Yo'q, ey, pul shart emas. Oling, oling. Keling. Bo'ldi, kuyov, menga yoqdingiz. Uydagilarni jo'natavering. Bo'ldi. Men roziman. Faqat Solif o'ynaymiz. Yutsangiz qizga uylanaman.